Aleyküm zana obot mahallamızga taşrif buyurganlaringiz uchun. Ham bitta narsaga hayronman. Kechir aslamanim, men muhtaram prezidentimizga 23 ta video tashlashga majbur bo'ldim. Sabab men xalqni dardidan kelib chiqqan prezidentimizda ajoyib bir so'zlari bor. Insonlarning dardi tashlari uylab yashash odamiylikning eng oliy mezonidir dedi. Qolaversa, xalq bizdan rozi bo'lsa, yaratgan ham rozi bo'ladi dedi. Men shu yerga 6 ta domya katta uy boshqaruvchisi Azamov Murodullo Bozorovich bo'laman. O'zim Zarafitdan 28 domya turaman. Men bitta narsaga hayronman. Hurmatli mutasaddi rahmat. Nahotki sobiq SSR davlatiga biz normalni yashab, mustaqil O'zbekiston bo'lgan paytimizga bir normalni yashamaymiz. Qayrimiz kam biz avlodi. Ulardan biz o'tishimiz kerak. Muhtaram bu yurtboshimiz jon kuydiribdi. Lekin yonidagi mutasaddi rahbarlar qayerga qarayapmiz biz? Mana qolaversa, bu yerda muammo ko'p og'ayni. Bitta men gapirganim bilan beraman, sizlar 1 soat vaqtlaringizni o'zingiz xohlamayman. Musur o'ylab yotibdi o'sha yerda. O'ylab nahotki o'sha yerda yashaydigan insonlar, qariyalar, invalidlar, nogironlar, hamma mana shu yerda yashovchi aholi, oqsoqollar o'shandan nafas olayotibmiz. Muhtaram prezident Shavkat Miromonovich bir dona tilichga jo'natishni so'rayman degan joyim bor video. Smetanni o'tkazdi. Nima uchun mana shu yerda men ot bilan tuya xalq so'ramayapti, hurmatli mutasaddi rahbarlar? Nima uchun bitta greder jo'natolmaymiz? Mana nima uchun bitta greder sherdan surib, men o'zim qarayman shu yerda. O'sha yergacha polna mana bu yerda yotadigan 5 moshin chiqadim, musur o'p tashat tur burchakini qilib shurdi Kanadagiri ekib qo'yib bir ikkitagina dekorativni daraxtcha qurib tashlashni iloji shu yerda bo'lmasa nahotki 2 yildan bo'lsa men aytaman yashaydigan aholi uchun dam olish joyi mana bu yerda mavjud emas umuman xalq qiynalyapti lekin hurmatli mutasaddi rahbarlar uy desak biz momentalni qo'l qo'yib beramiz taq taq etib ha faqat xalqing menga jalba qilib kelmasin mana uy qur mana uy qur daraxtlar ham kitob narsa nima uchun orqa park ichiga qariyalarimiz uchun hamma yoqqa park bo'ldi 2 yillama muhtaram prezidentimizga men chiqqan paytim hokim buvani o'zi lichni qabul tursunov turib zamiga aytganga 2 yarim yillikka qilib beramiz biza degan lekin holi ko'lish turishlikcha qolib kelyapti nahotki 4 ta skameyka so'ragan bizani qariyalar orqa parkka qo'yib berishdi 4 ta skameyka lekin imkoniyat yo'q aka muammolarni ko'rsataylik mutasaddi muammolarni to'rtta domni gapiryapti to'rtta shoq domni qo'y bizga gap emas yuring mana domni gapirmay men qarang domni gapirmay men bularni ham qilinmaydi dedi tamom obod mahalla mana qilinmaydi shirkat qilish kerakmi yoki nima mana shaharni markazi bir oy mana ahvolni qarang mana litsey anshardan kirib kirar bechora bachalar o'quvchilar litsey mana kim oladi musirkasini beringizga bularga ham bitta musirka ikkita bo'lishi kerak mana ahvol shaharni tushuntirib bilishimiz kerak berejlevs oladi faqat bochkani oladi bochkadan mana pastga tashalgan musirni obodon oladi obodonga traktor yo'q so'radim muhtaram prezident toshkentdan jo'nating bitta traktorni qo'yib ham beraman mana shu yerda mana sizga ahvolni qarangki bu litsey bo'lsa yerda obodonni musirib obodonni musirib sho'xsha to'g'rimi obodonni keyin mana bu to'lgandan keyin buyoqqa pastga ham tashlab ketyapti lekin prosta